Ushbu film O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mitasining 2684 sonli tavsiya xati asosida tayyorlandi. Butun olam xoliqi Alloh taologa hamd va sano. Olamlar sarvari payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, ul zotning oilasi va sahobalariga salovat va salomlar bo'lsin. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hayoti haqidagi hikoyamizni ul zot mukarramning nasl-nasablaridan boshlaymiz. Ismlari Muhammad ibn Abdulloh ibn Abdul Muttalibdir. Abdulmuttalibning asl ismi Shayba ibn Hoshim, Hoshimning haqiqiy ismi esa Amr ibn Abdulmannof ibn Husay ibn Kilob ibn Murra ibn Kab ibn Luay ibn Holib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadir ibn Kinonadan to Adnonagacha to Ibrohim alayhissalomning o'g'illari Ismoilgacha hammalarining oxiratlari obod bo'lsin. Abdulmannofning to'ng'ich o'g'li Hoshim o'ta saxovatli, jasur va kelishgan odam edi. Yoshligidan uni juda ham hurmat qilishardi. Hoshim ukalari kabi savdogarlik bilan shug'ullanardi. Uning davrida Makka kichik bir qishloqdan savdo-sotiq markaziga aylanadi. Bu voqea u Quddusda ekanligida, Fos yurtidagi Xusraviylar saroyi haqida eshitganida sodir bo'ldi. Hoshim u yerga borib, Qurayshiylarning o'z yurtida savdo qilishlariga ijozat bergan Rim imperator bilan uchrashdi. Hoshim Makkaga qaytdi. U arablar orasida katta obro'ga ega bo'lib, xush axloqi bilan tanilgandi. Shomdan to Makkagacha bo'lgan arab hukmdorlari bilan bitimlar tuza olardi. Keyinroq esa Hoshimning ukalari Afrika, Xabarshiston, Yaman va Hiradagi qabilalar bilan bitim tuzishadi. Aynan o'sha paytda ular Qur'oni Karimda zikr etilgan savdolarni boshlashadi. Qishda Yamanga, yozda esa Shom diyoriga savdo safariga borishardi. Aytishlaricha Rim imperatori Hoshimga o'ziga kuyov bo'lishlikni taklif qilgan ekan. Shu sababli Hoshim g'azovga ko'chib borgan, o'sha yerda olamdan o'tgan, o'sha yerga dafn etilgan. Shu sababli bu shaharni Hoshim g'azosi deb atashadi. Ammo bu vaqtda Makkada Hoshimning xotini bo'lib, uning farzandlari Nadlat, Ibo Sayfi va Asadni dunyoga keltirgandi. Hoshim Shomga qilgan safarlardan birida Madina shahrida do'sti Hajraj qabilasining sardori Amr ibn Zaydnikida mehmon bo'ladi. O'sha yerda uning qizi Salimaga uylanadi. Salima uning o'g'li Shayba ibn Hoshimni dunyoga keltiradi. Shunday qilib Hoshim g'azovda olamdan o'tadi va shu yerga dafn etiladi. Makkada Hoshimga uzoq vaqt aza tutishadi. Hoshimning o'g'li Shayba voyaga yetguniga qadar onasi bilan birga Yasribda yashaydi. Hoshimning ukasi Muttalib jiyanini izlab Yasribga boradi va uni Makkaga olib keladi. Makka ahli kelgusida Makka hukmdori bo'ladigan bu yigitni darhol yoqtirib qolishadi. Shaybaning Al-Horis ismli yagona o'g'li boradi. Muttalibning barcha avlodlariga xos bo'lgan ajoyib fe'l-atvori tufayli Horis arablar orasida tez orada hurmatli zotga aylanadi. Bir kuni qandaydir ovoz Abdulmuttalibga amr qildi. "O Abdulmuttalib, tib bilog'ini qidir." deb u nima o'zi? Burrani kovla. Burra? Ko'milganlarni kovla. Ko'milganlar nima o'zi? Ey Xudoyim. Men kimning ovozini eshityapman? Zamzamni kovla. Zamzammi? Zamzam nima o'zi?
U nopoklikni tozalaydi. Hech qachon qurimaydi va aynimaydi. Tashrif buyuradigan ziyoratchilarning chanqog'ini qondiradi. U Safo va Marvaning o'rtasida oq qarg'i yerni cho'qigan joyda. Zamzamni ko'lab topaman. Ey Xoris, o'g'lim bu yoqqa kel. Zamzam qudug'ini ko'laymiz. U Hojir onamiz va Ismoil otamizning suvi. Yura qol. Ha, Quraysh ahli, bu yoqqa keling. Nimalar bo'layotganini ko'ring. Hoy Quraysh! Ha, Mughira! Mughira! Nima gap? Abdul Muttalib ibn Hoshim Safo va Marvaning o'rtasida quduq kavlayapti. Ka'baning yonida qurbonlikka atalgan jonivorlarni so'yadigan joyimizning yonida. Abdul Muttalib bu quduqni kavlashiga yo'l qo'ymaymiz. Tezroq boraylik. Yo'l bering. Yo'l bering. Abdul Muttalib to'xta. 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 Xo'sh, nima deysiz? Qurbonlik qilinadigan joyda quduq kavlashinga yo'l qo'ymaymiz. Bu yerda marosim o'tkazamiz axir. Xudo haqqi, bu yerda quduq kavlayman. Ilgari bu yerda quduq bo'lganini, uni ko'mib tashlashganini ko'rmayapsizmi? Xorisularni qayda? Xo'p ota. Yo'q. Biz buning uchun kelmadik. Kavlashni bas qil. To suv chiqmagunicha kavlayveraman. Menga qara. Biz senga yomonlik istamaymiz. Makkada quduqlar ko'p. Batir bor, Sajla bor, yana boshqalari ham bor. Ulardan istaganingni tanlab olaver yoki boshqa joydan kovla. Biz senga yordamlashaylik. Yordam beramiz deyapman senga. Menga faqat shu quduqni kovlash buyurilgan. Abdul Muttalib buni kim buyurdi? Xudoyim buyurdi. Men uning aytganini bajaraman. Shunday ekan, buyurilgan ishni qilishimga xalaqit bermanglar. Bunga yo'l qo'ymaymiz. Bu yerda qurbonlik keltiramiz. O'g'lingni to'xtat. Kel tinchlik bilan hal qilaylik. Iltimos sendan. Yo Parvardigor, bu nima? Nima bu? Yo tavba. Balki ishkaning rostdir. Balki rostdan ham suv bordir. Yo'q, bu xazina. Bu Jurhum qabilasining xazinasi. Ularni Makka'dan haydashganida ikkita oltin ohu, tilla qilichlar va qalqonlarni qoldirishgan. Barchasi oltindan yasalgan. Bu senga ham, bizga ham yetadi. Ilohiy ovozning amri bilan qazigan quduğimdan topilganlarga sherik bo'lishga nima haqingiz bor? Bular faqat seniki emas. Biz ham ulush olishga haqlimiz. Hoy Qurayshiylar! Sizlar qadirdon qabilamsiz. Ammo Hoshimiylarni chaqirsam, kelib, mendan nimanidir tortib olishingizga ular yo'l qo'yishmaydi. Otam bu joyning hukmdori. Endi bu yerdan ketinglar. Bu yog'i yana ham yaxshiroq bo'ladi. Suvni topaman, keyin bu xazinani Ka'baga qo'yamiz. Xazina kimga tegishli bo'lsa, o'sha oladi. Gap tamom. Qanday bo'lishamiz? Qur'a tashlaymiz. Ikki ulush menga, ikki ulush sizga, ikki ulush Ka'baga. Abdul Muttalib, aqlli odamsan-da. Biz rozimiz. Zamzamini kovlayver. Suv. Loy chiqdi. Qurayshiylar, bu zamzam-ku. Ismoil otamiz va Hojar onamizning bulog'i. Parvardigorning qudrati bilan hech qachon qurimaydigan quduq. Barcha ziyoratchilar undan ichishadi. Va bahra topishadi. Parvardigor marhamatiga noil bo'lding. Keyin Abdul Muttalib xazinani Ka'baga olib boribdi. Ikkita ohuni Ka'baning darvozasini bezatishga ishlatibdi. Darvozaga oltin qulf va kalit yasatibdi. Xalqi va qabilasi o'ziga qarshi bo'lib qolganini ko'rgan Abdul Muttalib, yaratgan o'ziga 10 nafar o'g'il bersa, ulardan birini qurbonlikka keltirishi haqida qasam ichibdi.
Bu vaqtda u Samira al-Amiriyaga uylangandi. U yana 4 ta ayolga uylandi. Ular 10 nafar o'g'il tug'ib berishdi. U o'z qasamini amalga oshirmoqchi bo'libdi. Farzandlardan qaysi birini qurbon qilishini aniqlash uchun qur'a tashlabdi. Qur'a Muhammadning bo'lg'usi otasi Abdullohga tushibdi. Abdulmutallib shu o'g'lini boshqa farzandlardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rardi. O'g'lim, u o'g'limni o'ldirmoqchi. O'g'limni yaratganga qurbon qilmoqchi. Parvardigorimizga odamlar. Xudo nomi bilan qasam ichamanki, Abdulmutallib jinni bo'pti. Bunday qilishiga yo'l qo'ymaymiz. Meni eshityapsizlarmi, qurayishliklar? Abdulloh, otangga qanchalar sodiqsan? Yo'q. Ota, bunday qilmang. O'tinaman, bunday qilmang. O'tinaman. Balki Parvardigor sizga yo'l ko'rsatar. Men qasam ichaman. Qasamimdan aslo qaytmayman. Abdulmutallib, Makka hukmdori, bunday qilma. Bolangni o'ldirma. Esingni yig'. Unday qilmang. Qasam ichganman-ku. Qasamim nima bo'ladi, qurayshiylar? Abdulmutallib, bu xolamni o'g'li. Xudo nomi bilan aytamanki, uni o'ldirishingga yo'l qo'ymaymiz. Men qasam ichganman-ku. Mug'ira, men qasam ichganman. So'zimdan qayta olmayman. Men Abdulmutallibman. Yo'q, ota. Unday qilmang. U ukalarim ichida eng yaxshisi. Abdulmuttalib, unday qilma. U pushti kamaringdan bo'lgan bolang-ku. Xudo haqqi, yuragimni parchalama. Diror, Zubayr, Xoris, Abdumannov. Nega jimsiz? Bu birodaringiz-ku axir. Abdulmuttalib, tug'ishgan birodarim. Agar Abdullohni qurbon qilsang, bu odatga aylanadi. Xalqing sendan o'rnak oladi. Sen hammaga o'rnak bo'lasan. Abdulmutallib, Xudo haqqi, o'tinaman, bir qarorga kelmaguncha o'g'lingni o'ldirma. Qurbonning o'rniga tovon to'lash kerak bo'lsa, biz bor davlatimizni beramiz. Qurayshiylar, sizlar nima deysiz? Men Abdulmutallib ibn Hoshim Parvardigorga bergan va'damini bajarmaydigan beburdmanmi? Marhamatli Parvardigori menga yo'l ko'rsatdi. Uning da'vati bilan Zamzamni qazidim. Endi nima qilay, ayting. Buni hal qilish uchun Hijozlik bashoratchiga boraylik. Undan maslahat so'ra. U qurbonlik qilishni aytsa, aytganlarini bajarasan. Agar u ikkovingiz uchun ma'qul bo'lgan boshqacha yo'lni ko'rsatsa, aytganini qil. Yaratgan nomi bilan qasam ichamanki, u eng yaxshi ko'rgan o'g'lim. Unga o'g'lim, yura qol. Seni qurbon qilishim kerak deganimda u kiprik ham qoqmay, xo'p bo'ladi ota, va'dangizni bajaring dedi-da, men bilan keldi. Tuyalarni tayyorlanglar. Hijozlik bashoratchining oldiga boramiz. Balki u bir yo'lini topar. Yo Parvardigor, bandang Abdullohni qutqar. Sochlarim vazniga teng oltin kumushlarni ehson qilishga va'da beraman. Ey Parvardigor, bandang Abdullohni qutqar. Ibodatxonani qurilishi qanday ketyapti? Qurilish oxiriga yetay deb qoldi, olam panohim. Tez orada Najron mazlumining xokini unga olib o'taman. Al-Qullays ajoyib ibodatxona bo'ladi. Ulug'vorligi va ko'rkamligi bo'yicha dunyo mo'jizalaridan biriga aylanadi. Zulnuvos olovli o'rada yoqib yuborgan Najron mazlumlarining xokini unga olib o'tamizmi? Ha. Barcha arab ziyoratchilarini unga jo'nataman. Ammo arablar Makkani ziyorat qilishadi-ku. Bu uyni Ibrohim alayhissalom bunyod qilgan va uni Baytulloh deb atagan. Ular butga sig'inuvchilar.
Oralarda bizning adolat peshamiz Al-Horis ham bo'lgan Najron aholisi singari arablarning ham hoj va muqaddas ruhni taniydigan vaqtlari keldi. Al-Qulays qurilishini tezroq yakunlashga harakat qiling. Uni tezroq ko'rib, bezat kim kelyapti? Ibodatxona bitgach arablar uni ziyorat qilgani kelishadi. Olam panoh buni qanday qilasiz? Ibodatxona bitganida qanday qilishimni ko'rasizlar? Hukmdorim, qanday yangilik keltirdingiz? Quvonchli xabarmi? Abdulloh qutuldi. Buni qanday qildingiz? O'pkangni bos, yo'lda charchadim, dam olishim kerak. Hijozlik bashoratchining oldiga bordik. U behozdan o'ldirilgan odamga qanday tovon to'lashimizni so'radi. 10 ta tuya dedik. U o'g'lingiz bilan tuya o'rtasida qur'a tashlang. To yaratgan qabul qilmagunicha 10 tadan tuya qo'shib boring dedi. Qancha tuya kerak bo'lsa bering. O'z mol davlatimni va Hoshimiylar oilasining boyligini beraman. Quraysh va Abdumannof oilasinikini ham. Barcha kinoniylar oilasiniki ham. Xudoyimga manzur bo'lmagunicha tuyalarni qo'shaveraman. O'g'lim qutulsa darhol uni uylantiraman. Ey Parvardigor, marhamatingni daraxt tutma. Men yana uylanaman. Nima qilsangiz roziman. O'g'lim omon qolsa bas. Ey muhimi, Abdulloh qurbon qilinmasa bo'lgani. Men va'da berganman. Ertaga Ka'baning ichida uchrashamiz. Bu Abdulloh uchun, bu tuya uchun. Yaxshi. Qani endi Qur'onni tashla. Abdulloh. Ey Xudoyim, Abdulloh uchun to'lovni qabul qil. Abdulloh. Yana 10 ta tuya qo'sh. Yana Qur'onni tort. Abdulloh. Yana 10 ta tuya qo'sh. Qani, bo'la qol tezroq. Ey Xudo, marhamatingni daraxt tutma. Horis, nima yangilik? Hali ham Qur'onni tortishyapti. Ey Xudo. Yorug' olam sohibi. Ukam Abdulloh uchun to'lovni qabul qil. Ey Parvardigori olam. Otamning qasami o'rniga tuyalarni qabul qil. Otam ukamni qurbon qilishga qasam ichgan. Qasam uchun Hoshimiylar uyining barcha davlatini berishga to'g'ri kelsa ham ular berishadi. Abdulloh, yana Abdullohmi? Tort, toki Xudoyim Abdumutalibdan mamnun bo'lmagunicha tortaver. Tuya! Parvardigor, biz qarshingdamiz. Amringa bosh egamiz. Parvardigor, amringa bosh egamiz. Parvardigorga quloq tutamiz va itoat qilamiz. Odamlar shodlaning, Qurayshiylar quvoning, Hoshimning farzandlari quvoning. Abdulloh qutqarildi. 100 ta tuya evaziga qutuldi. Tuyalarni Ka'ba oldida, ko'chalarda, uylar va tog'lar oldida so'yamiz. Ular hammaga, odamlarga, jinlarga, hayvonlarga, qushlarga teng bo'lib beriladi. 100 ta tuya. Yaratgan umringizni ziyoda qilsin. Parvardigor Abdullohdan marhamatini darig' tutmasin. Bu uyda sodir bo'lganlar bari Xudoyimning Abdullohga bo'lgan inoyatidir. U kambag'alni ham, boyini ham, yo'lovchini ham, ziyoratchilarni ham to'ydiradigan qurbonlikning sababchisi bo'ldi. O Qurayshiylar, o Hoshimiyning farzandlari, Butunda Vahobning qizi Aminani o'g'lim Abdullohga xotinlikka so'rayman. Asvat,
Al Qulays'ın kuruluşunu tüketkenimiz hamana Makka'ya yürüş kılamız. Kabe'ni vayron yetib, yer bilan tekislab tashlaymiz. Araplar Sano shahridagi Najron mazlumlar ibodatxonasini ziyorat qiladigan bo'lishadi. Olam panohim, ular buni istamay Kabe'ni qayta qurishsa nima bo'ladi? Uni qayta-qayta vayron qilaveraman. Hijozni bor qo'shinni yo'q qilaman, toki meni saltanatim Vizantiya bilan tenglashsin. Araplarni nasroniylikni qabul qilishga majbur etaman. Vizantiyachi, bu haqda u qanday fikrda ekan? Vizantiyani qo'yaver. Ko'p asrlardan beri ular buni orzu qilishadi. Qizil dengiz Vizantiyani quliga aylanishini xohlashadi. Sohil bo'yidagilar ularni diniga amal qilishadi. O'shanda Vizantiya uchun dengiz va quruqlikdan Hindistonga eltuvchi yo'l ochiladi. Hindiston va Xitoy bilan savdo qilishda arablar va forslarga mo'te bo'lishmaydi. Hindiston shoyi, fil suyagi, muattar moylar va ziravorlarga juda boy. Hukmdorlar shunday fikrlashadi. Bularning barchasini men qilaman. Ammo Habashiston va uning shohi nima bo'ladi? Asvat ovozini o'chir. Habashiston hukmdori nima ham qilardi? Shoh Abraha nomigagina unga bo'ysunadi. Aslida Vizantiyani yoqlaydi. Chunki ularning dinini qo'llab-quvvatlayman. Vizantiyadagi dalislik savdogarning quli bo'lganimdan beri qalbim ular bilan, rejalarim ham Vizantiya bilan bog'liq. Asvat ibn Maqsud shoshmay tur. Hali arablar Al-Qulaysni ziyorat qilishadi. Sanoda savdo-sotiq bilan shug'ullanishadi. Men ularni hukmdori bo'laman. Men Abraha. Olam panohim, bu hayotimdagi eng baxtli kunim bo'ladi. Qurayshiylar, sizlar Makkaning egasisiz. Biz Luay ibn Qusaynning avlodlarimiz. Hoshim otamiz G'azotda vafot etdi. Muttalib otamiz Yamanga dafn etildi. Navfal otamiz Iroqda tuproqqa topshirildi. Abdushams esa Shomning sharqida dafn etildi. Abdul Muttalib, hozir tiriklarni o'yla. Bu ibodatxonaning egasi bizmiz. Sen bizning rahnamomizsan. Baraka topinglar. Qusay bobomiz davridan beri ziyoratchilarni yedirib, ichirish odatimiz bor. Biz adolatlimiz. Mazlumlarni himoya qilamiz. Ammo Hoshim otamizning davrida esa menga yoqmaydigan bir odat paydo bo'ldi. Qaysi taomilni aytyapsan? Otam Qurayshilarni to'plab, qabilamizni ba'zi odamlari oilasi va bolalarini uzoq joylarga olib borib, qamab qo'yishlarini, ochlikdan o'lishsa ham qaramasligini, ularni tilanchilik qilib, sharmanda bo'lishlarini xohlamasliklarini aytdilar. Ey yaratgan egam, tilanchilik qilish sharmandalik-ku. Qurayshlar buni o'ziga ravo ko'rishmaydi. Bu odat yana qaytadan Qurayshiylar, Kinoniylar, Hoshimiylar va Makkada yashovchilar orasida tarqalmoqda. Xudo nomi bilan qasam ichamanki, bu espaslik va katta xatodir. Hukmdor, o'zing nima deysan? Menimcha Matruf al-Huzayyaning she'ridagi maslahatga amal qilish kerak. Unda kambag'allar farovonlikni his etmagunicha boylar va qashshoqlarni birlashtirish kerakligi aytilgan. Menimcha Hoshimiylar davrini qaytarish kerak. Shunda boylar yonidagi kambag'allarga yordam beradigan bo'lishadi. Makka desa sadaqa so'raydiganlar bo'lmaydi. Makka va uning atrofida yashovchi kelgindilar, qullarchi, hajga kelib yashab qolganlarchi, savdo maqsadida kelib xonavayron bo'lgan savdogarlarchi, boshqa kelgindi odamlarchi, ularning holi nima kechadi? Ularni nima qilamiz? Qarindoshlari va yordam beruvchilari yo'q qashshoqlar Ka'baning atrofidagi qurbonliklar hisobidan boqiladi. U yerda qoldiriladigan kiyim boshlarni kiyishadi. Qurayshiylar,
Siz muqaddas joyda yashaysiz. Arablar sizdan o'rnak olishadi. Qullaringizni qiynamanglar. Qurayshiylar. Nima deb o'ylaysiz? Ularning qornini to'ydirsangiz, sizga qarshi bosh ko'tarishmaydimi? Nimalar deyapsan? Ibn Jozun, qo'ysang-chi. Axir sen tilla kosadan ovqat yeysan-ku. Butun Hijozda sendan o'tadigan darajada boy kimsa yo'q. Ont ichamanki, bu odat Qurayshlar va Hoshimdan qolgan. Hazrat Abdul Muttalibning taklifi esa katta sharaf va obro. Biz himmatli bo'lishimiz kerak. Men katta qozonlarda ovqat pishiraman. O'choqlarimda olov o'chmaydi. Muhtojlarning barchasi kelib to'ygunicha yeb ichishi, go'sht va non tanovul qilishi mumkin. Baraka top, Ibn Jozun. Sizlar yaratganing muqaddas uyining haqiqiy egalari va arablar ibodatxonasining xizmatchilarisiz. Ziyoratchilarni qabul qilinglar. Sahiylik, oliy janoblik, marhamat ko'rsatishda boshqa arablarga o'rnak bo'ling. Shunda haqiqiy taqvodor bo'lasiz. Haqiqatni gapirding, Makka hukmdori, sen haqsan. Assalomu alaykum, olam panoh. Asvat nima bo'ldi? G'azabing qaynayotganini sezyapman. Tinchlikmi? Falokat yuz berdi. Gapir. Qurayshlarning sanamlarga sig'inuvchi kinoniylar qabilasidan bo'lgan odam jirkanch ish qildi. Qulaysni taqqirladi. Qanaqasiga Qulaysni taqqirlaydi? Nima qildi? Ibodatxonaga iflos narsalarni otdi. Bunga qanday haddi sig'di? Hech qisi yo'q Asvat. Hijozga hujum qilish va arablarni sajdagohini vayron etish uchun shunaqangi bahonani kutganidek. Mana biz kutgan voqea sodir bo'ldi. Bu bahonani bizga Xudoni o'zi yubordi. O'sha kinoni qani? Kinoni, bu yoqqa kel. Kinoni, bu yoqqa kel. Hozir Sanoda Qurayshlarning karvonlari bormi? Bor olam panohim. Yamanda doimo ularning savdogarlari bo'lishadi. Ulardan birini huzurimga keltir. Kaba ular uchun qanchalar qadrli ekanini bilishim kerak. Agar ularga qarshi nimanidir rejalashtirayotganimizni sezib qolishsa-chi? Xo'sh, nima ham qilish olardi? Xudo haqqi, ularga qarshi shunaqangi qo'shin olib boramanki, dosh berish olmaydi. Qo'shinimni ko'riboq, cho'lga qochib ketishadi va o'zlarining qumlariga botib o'lishadi yoki jarliklar va tog'lardagi g'orlarga yashirinishadi. Menga qarasi va arablarning hammasi ham o'sha uyni boshiga ko'tarishadimi? Ha, faqat kamchilikkina bundan istisno. Xoris qabilasi Najronning o'g'illari Nasroniy bo'lib, Iso alayhissalomning diniga o'tishgan. Fadok, Xaybar, Yasrib yahudiylari bilan Xadom qabilasining bir qismi ham. Arablar qabilalari orasida Nasroniylik tarqalayotganini bilaman. O'sha uyni ulug'lashga va ziyorat qilishga arablarni nima majburlayapti? Uni Ibrohim va Ismoil alayhissalomning uyi deb hisoblashadi. Qabilalar o'z haykallarini o'sha uyga olib borishadi va uni ulug'lashadi. Qay darajada? Uning uchun o'limga ham tayyorlar. Bo'lmasa, Quraysh savdogarini huzurimga olib kel. Nimalar qilib qo'yding? Nima, Yaman qishki savdo joyimiz ekanligini bilmaysanmi? Agar Abrahaning g'azabi qaynasa, shunday bo'lishi esa shubhasiz. Uning ibodatxonasida qilgan ishing uchun Qurayshlar va Kinoniylarning ham qadamini qirqadi. Abrahaning yangi ibodatxonasini maqtayotgan odamlardan
U ziyoratchi arablarni Qurayshga borishga majburlashni rejalashtirayotganini eshitdim. Arablar faqat Ka'bani ulug'lashlarini bildirish uchun shunday qildim. Sho'ring qursan. Abrahaning askarlari seni izlab kelmasidan va tushinga ham kirmagan qiynoqlarga mubtalo qilib o'ldirmaslaridan oldin Makkaga jo'naginda hukmdorlarni ogohlantirib qo'y. Makkaga qancha qoldi? Yarim kunlik yo'l. Abdulmuttalib bilan tezroq gaplashkim kelyapti. Undan bag'oyat qarzdormiz. Axir u bizga ko'p yaxshilik qildi-ku. Kimsiz? Himyarlik xunataman. Shoh Abrahaning elchisiman. Shoh niya? Unga nima kerak? Uning huzuriga yur. Nega? Biror gap bo'ldimi yoki unga biror mol kerakmi? Men shoh emasman-ku. Huzuriga borib, o'zidan bilasan. Xo'p, xunata. Hozir karvondagi ishlarimni yakunlayman u keyin shoh huzuriga boraman. Isming nima? Hisham ibn Mug'ira. Hisham, hoziroq yur. Shoshma, kech bo'lmasa tuzukroq kiyinib olay. Mayli. Tez bo'l. Ey hala. Assalomu alaykum. Bolalar qalay? Yaxshi. Uyda o'tirishibdi. O'g'il tug'ilsa ismini Hamza qo'yaman. Xudoyim murodingizga yetkazsin. O'tir hala. Menga Abdulloh va Amina haqida gapir. Ular yaxshi er xotin ekanligini, nasli toza bo'lishini yuragim sezyapti. Bir narsani sizdan yashirgan edim. Endi aytmasam bo'lmaydi. Gapir xola, gapiraver. Axir sen kenja xotinim va kenja bolalarimning onasisan. Parvardigordan umringizni uzoq qilishini, salomatligingizni mustahkamlashini iltijo qilaman. Aytganing kelsin. Amina va Abdulloh haqida nimani aytmoqchi eding? Ha. Abdulloh haqida. Dugonam Navfalni qizi Rufayani bilasiz. Bir-birimizni hurmat qilamiz. Anchadan beri uydan chiqmay qo'ygan. Ba'zi-ba'zida chiqib qolsa ham g'amgin bo'ladi. Hatto uni ko'zlarida yosh ko'raman. Unga nima bo'lgan o'zi? Axir obro'li xonadonning qizi bo'lsa, akasi Varaqa to'g'ri so'z va oliy himmat yigit. Bu oilani yoqtiraman. Xo'sh, endi menga rostini aytchi. Ruqayyaga nima bo'libdi o'zi? Bir safar uni to'xtatib, biroz suhbatlashdim. G'amginligining sababini so'radim. Juda qiziq-ku. Unga nima bo'libdi? Abdulloh o'limdan qutilganida baxtdan boshi ko'kka yetgandi. Qiz Ka'baning atrofidan aylanib, uni choyshabidan ushlaganini ko'rdim. Yaxshi xabar kelganida esa u Makkadagi barcha ayollardan ko'proq quvongandi. Buni ko'rganingizda edi. Nima u Abdullohni sevarmidi? Yaxshi, Abdullohni unga uylantiraman. Kutishga nima hojat? Biz Makkaning hukmdorimiz. Qaysi birimiz bir martadan ortiq uylanmaganmiz? 4ta, 5ta, 6ta xotin olamiz. Badavlatliroqlar esa xuddi Maqsud As-Saqafiyga o'xshab 10ta xotin olishi mumkin. Tashvishlanishdan nima foyda?
Kız bunu biladi. Ama endi Abdullohga turmushga chiqishni istamayapti. Bu haqda o'zi bilan gaplashdingmi? Ha. Kız bosh tortdi. Gapir. Nazarimda nimanidir yashiryapsan. Ruqayya aytdiki, men Abdullohni ibodatxonadan chiqayotganida ko'rdim. Ko'zlar orasidagi shu'la otning peshonasidagi qashqaga o'xshardi. Parvardigordan u menga uylanishini so'radim. O'ziga ham buni aytdim. Ammo u rad etdi va Vahobning qizi Ominaga uylandi. Keyin mendan o'ziga turmushga chiqishimni so'radi. Men yo'q. Ko'zlaring o'rtasidagi nurni Omina olib qo'ydi. Endi xotining bo'lishni istamayman dedim. Yo xudoyim, bu muhim xabar-ku. O'sha nur haqida nima deb o'ylayapti? Nega Abdullohga turmushga chiqishni xohlamayapti? Bunisini bilmayman. U qandaydir tushunarsiz so'zlarni gapirdi. Buyuk hodisa sodir bo'lishini aytdi. Bularni aytayotganida yig'lab yubordi. Xudo xayringni bersin. U bilan yana bir gaplashib ko'rdi, hammasini menga batafsil ayt. Ominaning homiladorligi qanday o'tyapti? Omina juda ham hayratda ekanini aytdi. Nega endi? Odatda ayollar yuragi ostida bolani ko'tarib yurgan paytida qattiq qiynalishadi. Ba'zida bu holat juda ham og'ir kechadi. Kimnidir ko'ngli behuzur bo'ladi. Boshqasini esa o'zgacha ovqatlarni yegisi keladi. Ammo Ominada bunday bo'lmayapti. Aksincha o'zini yengil his etyapti. Hala, bu yaxshi-ku. Ominani aytishicha yukini yengil ko'taryapti. O'zi ham baxtli. Xuddi ko'rinmas qo'l unga yordam berayotgandek. Hala, bu haqda hech kimga ayta ko'rma. Bu bolani yorqin kelajak kutyapti. Olam panoh, makkalik savdogarni huzuringizga keltirdik. Assalomu alaykum. Seni nega chaqirtirganimni bilasanmi? Qulog'im sizda, olam panoh. Odamlaringdan biri ibodatxonamni taqqirlabdi. Uni menga topshirishingizni talab qilaman. Uning jirkanch ishini ma'qullaysizlarmi? Yo'q, olam panoh, buni aslo ma'qullamaymiz. Odamlar o'zlari xohlagan dinda bo'lishlari mumkin. Ular ham, biz ham ibodatxonani taqqirlay olmaymiz. U tentaklik qilibdi. Jirkanch ishni qilib qo'yib vataniga qochib ketibdi. Qochib ketdimi? Uning qilgan ishini bila turib, qochib ketishiga yo'l qo'ydingizmi? Olam panoh, xohlasangiz ortidan odam jo'natishingiz mumkin. Mening qarindoshlarim Makkadagi obro'li e'tiborli odamlar. Makka esa muqaddas uy, barcha arablar uni ziyorat qilishadi. Uning qarindoshlari ibodatxonangizni taqqirlaganini ma'qullashmaydi. Uni tutib sizga topshirishadi. O'zingiz shunchalar e'zozlaydigan o'sha uydan nima topgansizlar? U bor yo'g'i butxona-ku. U Ibrohim otamizning uyi. U muqaddas uy. Bu uyni barcha arablar ulug'lashadi. Har bir arabning eng katta orzusi umrida bir marta bo'lsa-da, o'sha uyni ziyorat qilish, uning atrofida aylanish, hayvonlarni qurbonlikka keltirish va marosimlarni ado etishdir. U muqaddas uy. U Ka'ba. Buni tushuntirish shart emas. Shuni mendan so'rab o'tiribsizmi? Uni vayron qilishga uringanlarning o'zi yo'q bo'ladi. U o'ziga tahdid solgan har bir shohni, har bir dahriyni yo'q qiladi. Savdo qilishingiz uchun sizlarga mamlakatim yo'lini ochmaganmidim? Karvonlaringiz bilan bu yerdan tinchgina o'tib ketishingizga izn bermaganmidim? Mana oqibat, bir odamingiz kelib ibodatxonamni taqqirlabdi. Buni shunday qo'yib qo'ymayman. Na foyda, na zarar yetkazmaydigan butlarga sig'ingandan nima foyda? Mening ibodatxonam Al-Qulaysga kelsangiz yaxshiroq bo'lmaydimi? Uni ziyorat qilishingiz mumkin. Yaman, sizni savdo qiladigan, qozon qaynatish uchun daromad topadigan joyingiz-ku. Olam panoh, arablar Ka'bani hech narsaga almashtirishmaydi va so'nggi odami qolgunicha uning uchun kurashishga tayyor. Qo'shinni tayyorlang. Xo'p bo'ladi. Uyimga xush kelibsiz, himyarlik do'stim. Uyingiz nurga to'lsin.
Yamanda xabarlar haqida qanday yangiliklar bor? Ular hukmdorlarga aylanishdi, biz esa xizmatkorlarga. Endi Yamandagi hamma narsa ularniki. Qo'shindagi askarlar ham, sarkardalar ham o'zlari. Biz to'liq ularga itoatdamiz. Xudo xohlasa, qora bulutlar tarqaladi. Hammasi taqdirdan. Ota bobolarimizning aytishlaricha bir kuni Yaman shohi Nasr ibn Robiya ko'rgan tushidan qattiq qo'rqib ketibdi. U ikkita tush ta'birchisiga Shik va Siddiqning oldiga boribdi. U Siddiqqa "Mening tushimni ta'birlay olasanmi?" deb so'rabdi. Ammo unga tushini aytib bermabdi. Odamlarning aytishlaricha Siddiq unga tushunda vulqon cho'g'dek qizgan toshlarni otayotganini va o'sha toshlar qop-qora yerga tushib, bosh chanoqlarni yondirganini ko'rgansan debdi. Bu tushni qarang-a. Shoh unga zarracha ham adashmay tushimni aytib berding. Endi uning ta'birini ayt debdi. Shunda Siddiq unga "Xudo haqqi yeringizga xabashlar bostirib kiradi va obiyondan to jorashgacha bo'lgan hududingizni zabt etishadi" debdi. Shoh unga "Bu biz uchun juda ham dahshatli hol-ku. Bu mening hukmronligimda yuz beradimi yoki keyinmi?" debdi. "Bu keyinroq, 60 yoki 70 yillardan keyin sodir bo'ladi" debdi Siddiq. "Bu ofat vaqtincha bo'ladimi yoki butunlaymi?" deb so'rabdi shoh. 70 yilchadan keyin bunga barham beriladi. Keyin bosqinchilar o'ldiriladi va haydab chiqariladi. Ularni kim o'ldiradi va Yamandan haydab chiqaradi?" so'rabdi shoh. Siddiq esa İram ibn Yazan Adandan chiqadi va ularni bitta qoldirmay Yamandan haydab chiqaradi debdi. Uning hukmronligi uzoq davom etadimi yoki tez tugaydimi degan savolga u "Yo'q, hukmronligiga barham beriladi" deb javob qaytardi. "Kim barham beradi?" deb so'rabdi shoh. Siddiq "Parvardigorning o'zidan vahiy kelgan donishmand payg'ambar" dedi. "O'sha payg'ambar qayerdan keladi?" so'rabdi shoh. Siddiq "G'olib ibn Fihr ibn Molik ibn Nadir ibn Kinona nasldan. Uning hukmronligi abadiy davom etadi" debdi. "Bu buyuk turish. G'olib ibn Fihr naslidan payg'ambar chiqadimi?" "Sening xalqingdan chiqadi.